Bo'tdi mani aytyaptilar, mani xotinim bilan to'g'ri oldim, ajrashdim, ikkita bolam bor deb. O'rtoqlar menga turmushga chiqasmi deb. Man bola boqmaganman, mani tajribam yo'q. O'shanga qo'yinglar. Ro'molli qizlar, imonli qizlar juda ham ko'p. Mani ideal deb bilmanglar. Vot. Uyim joyim deydigan qizlar ko'p, tegadigan qizlar ham ko'p, chunki ajrashgan qizlar ham juda ham ko'p. Endi shunaqa qiziq davrda yashayapmiz-da, bolalar uylanishadi. Nimadir yoqmasa bo'ldi. Kuyov ham ishini qilib, birinchi chimildiq kechadan keyin to'nini teskari kiyadimi, boshqa qiladimi? 3-4 oydan keyin ajraydi. O'shanga ajrashgan qizlar ko'p o'rtoqlar. Sizlar o'ylamanglar, men ro'mol kiydim, idealni kandidatman deb. Men idealni kandidat emasman. Assalomu alaykum, Manzura opa, lekin baribir rahmat, shunchalik yaxshi gumonda menga murojaat